Assalomu alaykum, azizlar. 2025-yil Cobaltchamiz, akalar. Ya, ochmabmiz u. 25 Cobaltcha 18 ming yurgan. Mana holatlari. Net Night degani bor-u. Net Night degan oxiri chiqqanimi o'shandan. Mana Cobaltcha. Akalar, propan tabletkalar qo'yib qo'yilgan. Kelasiz. Bu 500 dollar bilan chiqadi, akalar, 500 dollar atiga. 2025-yil Cobalt 4 million 900 mingdan oylik to'lovlar chiqadi. Mashina краска si bor, lekin mana shunaqasiga краска si bor. 25 qanaqadir bir palakat bilan egalar qirib olgan, shilib olgan, turtib olganda краска si bor, akalar, lekin puli yengil. Bosh to'lov 500 AQSh dollari bilan chiqadi. 25 Net Night Cobaltcha 18 ming yurgan. 4 million 900 atrofida chiqadi oylik to'lovlar.